Jahondagi ko'zga ko'ringan shoir va pedagoglardan biri Xinjiang Ma'rif institutining o'qituvchisi Ablat Abdurashid Barqidir. Erkin Osiyo radiosining xabar qilishicha, uning yurti Lubnayisining Sambil yezi saqchi xodimi shoirning 13 yillik kesilganligi va tumshuq turmusida jazo muddatini o'tayotganligini dalilladi. Ma'lum bo'lishicha, shoir Ablat Abdurashid Barqi doktorlik dissertatsiyasini Abduxoliq Uyg'ur temasida yoqilgan bo'lib, 2014-2016 yillar orasida Isroiliyada 2 yil ilm tahsil qilgan. Mazkur saqchi xodimining bayonlaridan ma'lum bo'lishicha, shoirning muqimlikqa tahdid deb qarashida yozgan maqola va so'zlagan leksiyalardan boshqa chet elga chiqqanmi bir sabab bo'lgan. Xitoy doiralari agar Amerika Avom palatasining boshlig'i Nancy Pelosi Tayvanni ziyorat qilsa, o'zlarining harbiy daxl qiladiganligini bildirdi. Xitoy Davlat Mudofaa ministrligining bayonotchisi polkovnik Tankefi bayonotida Xitoy tarafining Nancy Pelosining Tayvan ziyoratiga qarshi turadiganligini, Amerikaning Tayvanning mustaqilligini qo'llamaslik va'dasiga amal qilishini umid qiladiganligini bayon qildi. Har qanday tashqi kuchning aralashishi va Tayvanning mustaqilligi plani oldida Xitoy armiyasining davlatning egilik huquqi va zamin butunligini qo'g'dashda bel bog'laganligini ta'kidlagan bayonotchi Tan, agar Nancy Pelosi Tayvanni ziyorat qilsa, Xitoy armiyasi qarab turmaydi dedi. Angliya bosh vaziri nomzodi Rishi Sunak agar Angliyaning keyingi navbatdagi bosh vaziri bo'lib qolsa, Xitoyga qattiq qo'l bo'ladiganligi haqida va'da bergan bo'lib, Xitoyning Angliyaga, shundaqla dunyo bexatarligiga eng chong tahdid ekanligini ta'kidladi. Angliyaning sobiq moliya vaziri, navbatdagi bosh vazir nomzodi Rishi Sunak Angliyadagi 30 o'rinda ta'sis qilingan Konzi institutining hammasini taqab, Xitoyning madaniyat va til o'rganish programmasi orqali kengaytayotgan yumshoq kuchining oldini olish taklifini bergan. Rossiya Markaziy bankisi Yevropaning Rossiyadan neft importini azaytadiganligini, ziyonning Osiyo bozoriga, bo'libmi Hindiston va Xitoyga bo'lgan eksportining eshishi bilan to'liqlanganligini doklad qildi. Xitoy Tashqi ishlar ministrligining bayonotiga qaraganda, Xitoyga rasmiy ziyoratga kelgan Indoneziya prezidenti Joko Widodo Xitoy prezidenti Xi Jinping bilan ko'rishgan. Ziyorat jarayonida Ipak yo'li iqtisodiy balvoqi, 21-asr dengiz Ipak yo'li va yer shari dengiz platform turidagi hamkorlikni ko'zda tutish, tushunish eslatmasi, shundaqla vaksina ishlab chiqarish, yeshil taraqqiyot, torbi xatarligi va okeanni qo'g'dash qatorliq sohalardagi hamkorlik kelishimi imzolangan. Falastinning Birlashgan Davlatlar Tashkilotidagi doimli kuzatuvchisi Riyad Mansur Birlashgan Davlatlar Tashkiloti bexatarlik kengashining Nyu-Yorkdagi bosh organida o'tkazilgan yig'inda qilgan so'zida Falastinning Birlashgan Davlatlar Tashkilotiga to'liq a'zo bo'lish talabini qayta ta'kidladi.